Hammaga salom, bu aziz. Bu navbatdagi darsimiz. Bugungi darsimizning mavzusi bir noma'lumli va birinchi darajali tenglamalar va ularning yechimlari. Avvalambor tenglamalar haqida gaplashib o'tamiz. Tenglama bu nima degan? Tenglama mana oldingi darslarimizda ko'rdik, biz sonli ifodalar va arifmetik ifodalar haqida gaplashgandik. Sonli ifodada sonlar qatnashardi. Tenglamada bo'lsa, tenglamada bizda noma'lum xat qatnashadi. Noma'lum xatni biz odatda x harfi bilan belgilaymiz, lekin y harfi bilan belgilasak ham bo'ladi, z harfi bilan, A, B va alifbodagi istagan harf bilan belgilasak ham bo'ladi. Lekin odatda biz ko'pincha matematikada noma'lum xatni x harfi bilan belgilaymiz. X harfining tarixini agar so'raydigan bo'lsanglar, ba'zi bir nazariyalarga qaraganda islom ulamolari, islom matematiklari qadimda algebra bilan shug'ullanishayotganda, masalan, noma'lum xatni ular shay deb atashganda, shay arab tilida narsa degani, bir narsa, ma'lum bir narsa, noma'lum narsa degani va mana shu ularning ishlari keyin Yevropaga yetib kelganda, grek tiliga tarjima qilinganda, shay harfini so'zini tarjima qilish olmaganda kay, ya'ni grekcha x harfi deb tarjima qilishgan va o'sha zamondan beri biz noma'lumlarni hozir faqat x harfi bilan belgilaymiz. Demak, tenglamani ildizi nima bu? Tenglamani ildizi istagan tenglamani to'g'ri tenglikka aylantiradigan qiymat deyiladi. Masalan, bizda quyidagicha tenglama berilgan bo'lsin. Qaranglar, mana x qatnashgan, to'g'rimi? Xatda. Demak, bizda tenglama berilgan. Tenglama berilganda, mana shu hozir x qiymatini topishimiz kerak. X nechi bo'lganda mana shu tenglamamizni to'g'ri tenglikka aylanadi. Va qarab ko'ramiz. X ga agar 1 beradigan bo'lsak, nima hosil bo'ladi? Bizda 4 ko'paytirilgan 1 qo'shilgan 3 bu nechiga teng? 7 ga teng. 7 23 ga teng emas. Bizga 23 ga teng bo'lgan qiymatni topishimiz kerak. Okey. Endi 2 ni beramiz. X ga 2 ni beradigan bo'lsak, 4 ko'paytirilgan 2 8 ga teng. 8 ga 3 qo'shadigan bo'lsak, 11. Demak, 2 ham emas ekan. Shunaqa qilib 5 beradigan bo'lsak, 4 ga 5 ko'paytiradigan bo'lsak, 20, 20 ga 3 qo'shadigan bo'lsak, 23. Demak, tenglamani ildizi 5 ga teng. X 5 ga teng. Mana shu tenglamani ildizi deyiladi. Mana hozir biz qilgan narsamiz bu tenglamani yechish deyiladi. Tenglamani yechish bu mana shu berilgan tenglamani ildizini topish yoki ildizi umuman yo'qligini isbotlashdir. Masalan, ba'zi tenglamalarda ildiz umuman bo'lmaydi. Deylik, masalan, misollarni ko'ramiz-da. Masalan, 0 teng 2 ga kelib qoladigan bo'lsa-da, deylik, masalan, x ayrilgan x teng 2 bo'lib qoladigan bo'lsa, x lar bir xil, to'g'rimi? X dan ayiradigan bo'lsa 0 hosil bo'ladi. 0 2 ga teng emas, to'g'rimi? Demak, mana shu ko'ringan, mana shu qatnashgan tenglamada x lar qatnashgan tenglamani ildizi yo'q hisoblanadi. Tushunarli? Demak, biz qanaqa qilib yechamiz tenglamani? Qanaqa qilib ildizlarini topamiz? Tenglamani ildizlarini topish uchun mana masalan, mana bu misolni oladigan bo'lsak, bizga 4x qo'shilgan 3 teng 23 berilgan bo'lsa, biz nima qilamiz? Biz har doim x qatnashgan hadlarga qaraymiz. X larni topamiz-da. Mana bizda hozir faqat 4x qatnashgan bo'ldi. O'ng taraflarda x qatnashmagan. Demak, hamma x qatnashgan hadlarni chap tarafda qoldiramiz-da. X qatnashmagan hadlarni hammasini tenglikka narigi tarafiga, ya'ni o'ng tarafiga o'tkazib yuboramiz. Shunda nima hosil bo'ladi bizda? Shunda qaranglar. X o'zini qoldiramiz chap tarafda, 4x yoziladi. Teng yozamiz, bo'ldi, boshqa x qolmadi tenglik chap tarafda. Endi o'ng tarafda qaysi sonlar bo'lsa yozamiz. O'ng tarafda 23 va mana masalan chap tarafdagi 3 ni hozir biz o'ng tarafga o'tkazishimiz kerak. O'ng tarafga o'tkazayotganimizda har doim eslab o'tinglar, ishoralar o'zgaradi soni. Mana +3 -3 bo'lib o'tadi har doim. Tushunarli? Agar masalan mana bu plus x bo'ladigan bo'lsa, x agar chap tarafga o'tkazmoqchi bo'lsanglar, x 4x - x bo'lib o'tadi. Tushunarli? Bu ishorasi qarama-qarshiga o'zgaradi. Yoki masalan -x bo'ladigan bo'lsa, o'ng tarafda chap tarafga o'tkazib yubormoqchi bo'lsanglar, +x deb o'tkazishingiz kerak. Har doim sonlarni o'zgartirib, joyini almashtirayotganda, chapdan o'ngga yoki o'ngdan chapga o'tayotganda ishoralarni qarama-qarshisiga o'zgartirishingiz kerak. Demak, nima hosil bo'ladi bizda? Bizda demak 4x o'ng tarafimizni 23 dan 3 ayiradigan bo'lsa, 20 hosil bo'ladi. Ana endi nima qilamiz? Endi x o'zini topish uchun mana x koeffitsiyentiga ikkala tarafni bo'lib yuboramiz. Ya'ni x koeffitsiyenti necha? 4, to'g'rimi? Demak, tenglik ikkala tarafini 4 ga bo'lib yuborishimiz kerak. Masalan, tenglik bir tarafini 4 ga, ikkinchi tarafini boshqa songa bo'lish mumkin emas, xato bo'ladi. O'shaning uchun har doim eslab qo'yinglar. 4 oldin necha, x oldin necha son bo'ladigan bo'lsa, o'sha songa ikkala tarafi bo'lasizlar. Masalan, 14 bo'ladigan bo'lsa, unda ikkala tarafi 14 ga bo'lishingiz kerak bo'ladi. Lekin bizda hozir 4 berilgani uchun faqat 4 ga bo'lamiz. Demak, 4 bilan 4 qisqarib ketadi. Bizda nima qoladi shunda? X qoladi. To'g'rimi? 4 bilan 4 bu 1 ga teng. 4 ga bo'lsa 1 ga 1 hosil bo'ladi. 20 4 ga bo'ladigan bo'lsa 5 hosil bo'ladi. Ko'rganimizdek, biz tenglamani ildizini topgan hisoblanamiz. Demak, x 5 ga teng. Mana shu tenglamani ildizi deyiladi. Buni xossalarini, mana tenglamani yechish xossalarini keyingi darsda yana batafsil gaplashib o'tamiz.
Mana endi bir qancha mashqlarni ishlaymiz. Mana qaranglar, birinchi mashq. Mana bizda qavs ichida amal berilgan. Biz hozir ildizlarni topish uchun, mana shu tenglama ildizini topishimiz uchun uni qavslarni ochib olishimiz kerak-da. Keyin noma'lum qatnashgan va ozod hadlarni topib olishimiz kerak. Demak, boshlaymiz. Hozir qavslarni ochamiz. Demak, qavslarni ochishni bilamiz. Biz qavslar taqsimot qonunidan foydalanamiz. Qavs oldidagi sonni qavs ichidagi har bitta xatga ko'paytiramiz. Shunda bizda 4x ayru 4 hosil bo'ladi, to'g'rimi? 4 x ga ko'paytirdim, 4 minus 1 ga ko'paytirdim. 10 tarafda nima hosil bo'ladi? 10 tarafda 2x minus 3 hosil bo'ladi. Ana endi x larni topamiz. Demak, bu yerda 4x bor, bu yerda 2x bor. Endi ozod hadlarni topamiz. Demak, bu yerda minus 4 bor, bu yerda minus 3 bor. Ana endi boya aytganimizdek, hamma noma'lum hadlarni x larni chap tarafga o'tkazamiz. Demak, 4x o'zi qoladi. Bu yerda mana 10 tarafda plus 2x bor. Demak, plus 2x chap tarafga minus 2x bo'lib o'tadi. 10 tarafda mana minus 3 o'zi qoldi. Endi minus 4 biz 10 tarafga plus 4 qilib o'tkazamiz. Plus 4 qilib o'tkazamiz. Shunda nima hosil bo'ladi bizda? 4x dan 2x ayiradigan bo'lsa 2x qoladi. 10 tarafda minus 3 plus 4 bu bilamiz 1 ga teng, to'g'rimi? 1 ga teng. Ana endi x topishimizni nima qilamiz? Boya aytib o'tganimdek, tenglamani ikkala tarafini koeffitsiyentga bo'lib yuboramiz. To'g'rimi? 2 bo'lgani uchun 2 ga bo'lib yuboramiz. Qisqarib ketadi ikkala. Shunda bizda x teng 1 taqsim 2 bo'ladi. Demak, mana shu tenglamamizning ildizi yarimga teng. X yarimga teng. Tushunarligi? Mana aytishingiz mumkin. Nimaga 2x lar 10 tarafga chap tarafga o'tadi? Bu oddiy masalanchi algebraning fundamental qonunlariga asoslangan holda bo'ladi. Masalan, deylik bizda 4 qo'shilgan 1 bu 5 deb aytishimiz mumkin, to'g'rimi? Mana shu tenglik ko'rib turibsizlarmi? Tenglikgacha ikkala tarafigacha biz har doim bir xil sonlarni qo'shishimiz mumkin yoki bir xil sonlarni ayirishimiz mumkin. Masalan, mana shu tenglamamizga hozir tenglikka ikkala tarafiga hozir bunday yozsak, bir xil son qo'shishimiz mumkin. Masalan, chap tarafga 2 qo'shadigan bo'lsak, o'ng tarafga ham 2 ni qo'shamiz. Tenglik saqlanib qoladi. Mana shunda chap tarafda necha hosil bo'ladi? Chap tarafda 7 hosil bo'ladi, o'ng tarafda ham 7 hosil bo'ldi. Ko'rdinglarmi? Mana masalan 7 teng 7. Ana endi ikkala tarafdan bir xil sonni ayirishinglar mumkin. Masalan, chap tarafdan 4 ayiradigan bo'lsa, o'ng tarafdan ham 4 ayirishimiz mumkin. Shunda nima hosil bo'ladi? 3 teng 3. Ko'rdinglar? Mana biz eng muhimi biz mana bu tenglikni saqlab qolishimiz kerak. Har doim tenglikni saqlab qolishimiz kerak. O'shaning uchun tenglamani ikkala tarafidan bir xil sonlar ayirganingizda yoki bir xil son qo'shganingizda sizlar tenglik ishorasini saqlab qolgan bo'lasizlar. Mana masalan, mana bu ertaga 4x minus 4 berilganda, keyin 10 tarafda necha edi bizda? 2x ayrilgan 3 berilgan. Demak, biz hozir tenglamani ikkala tarafidan minus 2x ayirib tashlaymiz. Bir xil son bo'lishi kerak. Demak, bu yerdan ham minus 2x ayiramiz, keyin bu yerdan ham minus 2x ayiramiz. Nima hosil bo'ladi shunda bizda? Shunda bizda 4x minus 2x, to'g'rimi? O'rinni almashtiryapman. Minus 4 hosil bo'ladi. Ana endi 10 tarafga qaranglar. Bu yerda plus 2x, bu yerda minus 2x qisqarib ketadi, to'g'rimi? Shunda bizda minus 3 hosil bo'ladi. Ana endi men ikkala tarafiga hozir yana tenglamani ikkala tarafiga plus 4 qo'shaman. Demak, bu yerga plus 4 qo'shaman, bu yerga ham plus 4 qo'shaman. Shunda mana minus 4 bilan 4 qisqarib ketadi. Mana xuddi boya biz ko'rganimizdek 4x ayru 2x o'ng tarafda bo'lsa minus 3 plus 4 hosil bo'ladi. Tushundinglarmi? Bu yerda aslida o'tkazayotganimizning sababi bu tenglamani ikkala tarafidan bir xil sonlarni, ya'ni bir xil noma'lumlarni yoki bir xil sonlarni, bir xil qiymatlarni qo'shyapmiz va ayiryapmiz. Masalan, 2x ayiradigan bo'lsa, o'ng taraf qisqarib ketadi, keyin 4 qo'shadigan bo'lsa, chap taraf qisqarib ketadi va o'ng tarafga sodir bo'ladi. Lekin unaqa qilib o'tirmaslik uchun tez usuli bu, masalan, mana shu sonni chap tarafga o'tkazayotganda ishorasini o'zgartirasiz qarama-qarshiga, chap tarafdan o'ng tarafga o'zgartirayotganda ham ishorasini qarama-qarshisiga o'zgartirasiz. Demak, keyingi misolimiz. Ya'ni qavslarni ochib yuboramiz. Qaranglar, 5x plus 5 bo'ladi. To'g'rimi? Qavs ochib yuborsak, minus 4x so'zi qoladi. O'ng tarafda 4 hosil bo'ladi. Ana endi x larni qaraymiz. Demak, bu yerda 5x bor, bu yerda 4x bor. Endi ozod hadlarni qaraymiz. X qatnashmagan hadlar bu va bu. Demak, mana x larimizni ko'ramiz, tenglamani chap taraf, tenglik ishorasini chap tarafda joylashgan. Ularni o'zini yozamiz. 5x ayru 4x deymiz-da. Endi o'ng tarafga hamma faqat ozod hadlarni yig'amiz. 4 o'zi qoladi, plus 5, demak o'ng tarafga minus 5 bo'lib o'tadi. Shunda nima hosil bo'ladi? 5x dan 4x ayiradigan bo'lsa, bitta x qoladi.
4dan minus 5 chiqaradigan bo'lsak, minus 1 hosil. Mana demak, tenglamamizdan ildizi hosil bo'ldi. X teng minus 1. Demak, mana shu x ga biz agar minus 1 beradigan bo'lsak, tenglamamiz to'g'ri tenglikka aylanadi. Masalan, minus 1 ga 1 qo'shadigan bo'lsak 0, 0 ni 5 ko'paytiradigan bo'lsak 5 hosil bo'ladi. Demak, birinchi hadimiz 0 ga aylanib ketadi. Minus 4 minus 1 ga ko'paytiradigan bo'lsak, plus 4 hosil bo'ladi. Haqiqatda bizning tenglamamiz to'g'ri yechilgan bo'ladi. Ana endi bu hozir keyingi darsimizda endi tenglamani yechishi asosiy xossalari haqida gapirib o'tamiz. Hozircha darsimiz tugadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr.